Parij 2024 Olimpiadasi davom etadi. Badiiy gimnastika bo'yicha guruh mashqi yo'nalishining saralash bosqichi ortda qoldi. Unda ishtirok etgan O'zbekiston terma jamoasi a'zolari Mumtoza Ishoqzoda, Shahzoda Ibragimova, Iroda Sodiqova, Yevelina Atalyans hamda Amaliya Mamedova 64 ball bilan 7-chi o'rinni egallashdi. Bu orqali hamyurtlarimiz ertaga bo'lib o'tadigan final bosqichida ishtirok etish imkoniyatiga ega bo'lishdi. O'zbekistonlik sportchilar Olimpiya o'yinlarida suvga sakrash dasturida ham debyut qilishdi. 10 metrli platformadan sakrash bo'yicha ishtirok etgan Igor Myalin saralashda 357 ball jamg'ardi va 21-chi natijani qayd etdi. Afsuski, bu hamyurtimizning yarim final yo'llanmasi uchun kamlik qildi. Uzoq yillik tanaffusdan keyin o'zbekistonlik erkin kurashchilar yana Olimpiya o'yinlari finalida 74 kg vazn toifasida ishtirok etayotgan terma jamoamiz a'zosi Razambek Jamalov yarim finalda tojikistonlik Viktor Rasadinni mag'lubiyatga uchratib, ertaga bo'lib o'tadigan final yo'llanmasiga ega chiqdi. Oltin medal uchun bahsda yurtdoshimizga yaponiyalik Daichi Takatani raqiblik qiladi. Taekvondochimiz Jasur Jaysonov bronza medali uchun o'tish bosqichidagi jangini yakunladi. 80 kg vazn toifasida ishtirok etayotgan hamyurtimizga italiyalik 2 karra jahon chempioni Simone Alessio raqiblik qildi. Shiddatli jangda yevropalik sportchining qo'li baland keldi va Jaysonov olimpiadadagi ishtirokini shu nuqtada tugatdi. O'zbekiston delegatsiyasi hisobida yana bir medal. Unga erkin kurashchimiz G'ulomjon Abdullayev mualliflik qildi. 57 kg vazn toifasida ishtirok etgan hamyurtimiz bronza medal uchun bahsda qirg'izistonlik Bekzat Almas o'g'lidan ustun keldi va 3-chi o'rinni egalladi. Erkin kurashchimiz Javrail Shapiyev 86 kg vazn toifasining bronza medal uchun kurash olib bordi. Amerikalik Aaron Brooks bilan bellashgan hamyurtimiz murosasiz bahsda imkoniyatni boy berdi va Olimpiya o'yinlarini kuchli 5likda tugatdi. Taekvondochimiz Ozoda Sobirjonova Parij 2024 yozgi Olimpiya o'yinlarining bronza medal uchun dayanga chiqdi. 67 kg vazn toifasida ishtirok etgan yurtdoshimiz belgiyalik Sara Chariga imkoniyatni boy berdi va shu nuqtada ishtirokini yakunladi. Parijdan yana bir xushxabar. Boks bo'yicha O'zbekiston terma jamoasi a'zosi Azatxo'ja Moydinxo'jayev 71 kg vazn toifasida Olimpiya o'yinlar chempionligini qo'lga kiritdi. Murosasiz ruhda o'tgan final jangida yurtdoshimiz meksikalik Marko Alvaresni mag'lubiyatga uchratishga muvaffaq bo'ldi. Hamma muxlislarimizga, yurtdoshimizga katta rahmat aytamiz. Inshaalloh mana maqsadimizga erishdik. Maqsadimiz yo'limizdan to'xtamadik. Rivoyat qildi. Xudo xolasi mana hozir sizning 3 ta vakilingiz chiqadi. Inshaalloh ularni qo'llab-quvvatlanglar, duo qilinglar. Biz 5 ta oltin bilan qaytamiz vatanga. Farg'ona boksining yana bir yorqin vakili Lazbek Mullajonov O'zbekiston delegatsiyasiga navbatdagi oltin medalni taqdim qildi. 92 kg vazn toifasida ishtirok etgan yurtdoshimiz chempionlik bahsida ozarbayjonlik Loren Alfonso Domingesni mag'lub etib, oltin medalga sazovor bo'ldi. Butun o'zbek xalqiga navbatdagi oltin medal muborak bo'lsin. Muhtaram prezidentimizga rahmat, sizga shunchalik ishonishyapti. Ishonchlarni oqlatganimizdan juda ham xursandmiz. Shuncha davlat ichida O'zbekiston bayrog'ini ko'targanimdan juda ham xursandman. Delegatsiyamiz uchun muvaffaqiyatli kechgan bugungi bellashuvlardan so'ng Parij 2024 Olimpiya o'yinlaridagi medallar reytingida sezilarli darajada yuqoriladik. Bokschilarimiz Asadxo'ja Moydinxo'jayev hamda Lazbek Mullajonovning 2 ta oltini va erkin kurashchimiz G'ulomjon Abdullayevning bronza medalidan so'ng jadvalda 14-chi o'ringa ko'tarildik. O'zbekiston delegatsiyasi yozgi Olimpiya o'yinlarida medallar sifati bo'yicha o'z tarixidagi eng yaxshi natijasini yangiladi. Parij 2024 yozgi Olimpiya o'yinlari yakuniga yetmagan bo'lsa-da, O'zbekiston delegatsiyasi ayni paytning o'zidayoq 5 ta oltin va 3 ta bronza medallari bilan o'z tarixidagi eng yaxshi natijani yangilab ulgurdi. Hali oldinda 3 nafar atletimiz ishtirokidagi final bahslari, qolaversa ishtirokini kutib turgan bir qator sportchilarimiz bor. Bu video faqat biznes egalari uchun. Reklamaga sarflayotgan pullaringizdan natija ko'rmayapsizmi? U holda Sportsuzga reklama bering. Biz sizga eng yaxshi narxlardagi yuqori darajadagi xizmatlarni taqdim etamiz. Biz shu paytgacha Cherry, TBC, Infinbank, Korzinka, Beeline, Uzum, Technomart, Setanta Sports, BNB, Zamin Qurilish, EPA, Adrenalin Rush, Mavera Plastics, Silk Road, Kokand Hotel kabi brendlar bilan ishlaganmiz va hozir ham hamkorlik qilib kelmoqdamiz. Sportsuz sayti va uning ijtimoiy tarmoqlari orqali bir oyda 35 milliondan ortiq promotor qilingan. Bu deyarli O'zbekiston aholisiga teng degan. Qolaversa, Sportsuz saytida chiqqan ma'lumotlar, foto va videolarni mashhur sportchilar o'z ijtimoiy tarmoqlariga qo'yishlari orqali auditoriya yanada kengayishi aniq.
Shuningdek, bizni qo'shni Qozog'iston, Qirg'iz Respublikasi, Tojikiston, Rossiya, Amerika va boshqa mamlakatlarda ham kuzatishadi. Agarda sizga ham mana shunday reklama xizmatlari kerak bo'lsa, quyidagi raqamlarga murojaat qiling. Dastlabki 3 ta mijozga 20% gacha chegirmalar mavjud.